Assalomu alaykum. Qadrli muxlislar, assalomu alaykum. Bizning kanalimizni, milliy kanalimizni intizorlik bilan kutib tomosha qiladigan muxlislarimiz. Mana va nihoyat oshga marhamat ko'rsatuvini siz bilan birga maza qilib olib borishlar nasib etdi. Qarang, mana siz uchun bo'yicha bizning muxlislarimiz orasida oshni sevmaydigan insonlar yo'q. Shuning uchun oshga marhamat ko'rsatuv qachon bo'lar ekan deb qo'ng'iroq qilayotgan yozayotganlar juda ham ko'pligi uchun ko'rsatuvni tezroq olib borishga majbur bo'ldik. Biz birinchi suratga olish jarayonini Jackie choyxonasidan boshladik. Biz bugun bir-biriga raqib bo'lgan, endi ko'rsatuvimizda raqib aslida bular do'st. Sizning ijozatingiz bilan bugungi birinchi raqiblarni, bugungi oshpazlarni oldimizga chorlaymiz. Marhamat qilib, Said Aziz Sultonov. Said Aziz Sultonov 5 yildan beri oshpazlik qiladi. Osh damlashni o'ziga xos san'at deb biladi. Ustozlari ishonchini oqlash istagida. Said Azizning raqibi Turobjon Fayzullayev. Turob Fayzullayev 4 yildan beri oshpazlik qiladi. Taomni mehr bilan pishirish kerak. Shundagina taom mazali bo'ladi deb hisoblaydi. Bugun jang, janjiman bu ikkalilarni bizni hammamiz milliy kanal ham urushib qolishlarini xohlamaymiz. Faqatgina bugun kim g'olibligini aniqlaymiz. Men yana eslatib o'taman, biz ko'rsatuvimizning oldingi sonida har bir shart-sharoitlarini sizlarga e'lon qilib bulardan albatta mana guvohlari bor, qo'llar qo'ydirib. Shartlar shulardan iborat ediki, kerak bo'lsa shu o'tinni yoqishni ham o'zingiz qilasiz. Hech qanaqa sekundant yo'q, to'g'rimi? To'g'ri. Guruchni yuvishdan tortib, sabzini archishdan tortib, va hokazo hammasini o'zingiz qilib berasizlar. Toki laganga palovxon to'rani suzib berasizlar va men uni albatta ekspertlarimizga olib boramiz va albatta ular o'z baholarini haqqoniy qo'yishlariga umid qilib qolamiz. Qani aka tayyor bo'lsangiz bir-biringizga qani haligi ko'z bilan, nigoh bilan bir-biriga qo'rqitib qo'yinglarchi. Marhamat. Voy unaqa jan, do'stmasizlar. Bu hayotda do'stlar. Bugun ko'rsatuvda sizlar raqibsizlar. Bugungi birinchi sonini, ya'ni oshga marhamat chempionatini ochiq deb e'lon qilamiz. Round. Xo'p, tayyormisizlar? Tayyor. Unaqada oldinglarda turgan anjomlardan foydalanishingiz mumkin. Marhamat, ana fartuklaringizni taqib olinglar. Fartuk o'zbekchalab nima deyiladi? Fartuk deyiladi. Fartuk deyiladi. O'zbekchalab fartuk deyiladi. Oldinglarda mana o'zingizlar bu shartlardan kelib chiqilgan holda faqatgina tanho qozonni boshida o'zlari bo'ladi. Hech qanaqa sekundan, hech qanaqa yordamchi, hattoki men ham yordam berishga haqqim yo'q. Garchi yordam bergim kelsa. Lekin unaqada guruchchi nomi nima uchun o'kadi? Alanga. Alanga guruch. Sizikichi. Alanga xudo xolisi. Qarang. Bir xil guruch, bir xil sabzi. Go'shtli ham bir xil me'yorda va 3ta dona piyoz. Sabzi ham nechta ekan sanadingizmi? Sabzimni sanadim. Sanash hojati yo'q-a? Unaqada zirani ham sanash kerak. To'g'ri kelardi. Robjon, bering. Ana perchatka olib olasiz. Bunaqa raqibni men ko'rmaganman. Bir-biriga yordam beradigan raqib. Lekin bokslarda ham ko'p bo'ladi. Nokaut qilib qo'ygan holat ham bor, zahmi kelib, uni ko'rsatib, turg'izib qo'yib, bunaqadagi tan bermasa ilojimiz yo'q. Landi-landi, qozonimizga olov alanga oldi. Hali marhamat, ketdik o'rtoqlar. Xudo xohlasa, bu oshdan nasib qilsa necha soat tayyor bo'ladi? 3 soatda xudo xohlasa. 3 soatda. Ja, uzoq emasmi 3 soat? Keneylar 40 minut osh tayyor qilib beradi, lekin aytib qo'yay. Demaklar u kenaychi osh bo'lib qoladi. Ha, shunaqa. Uzr, kechasi. Uzr, bunaqa ham turmush o'rtog'imni uzr so'rab qo'y. Kamsitib yuborishdi, lekin vaqt ko'rsatadi. Qolida ko'ramiz. O'rtoqlar, men sizlarni hozir ko'p gapirib miyalarni achitmayman. Ungacha men ekspertlarni oldiga sekin borib xabar olib kelamiz. Ko'rib turganingizdek, ob-havo ham bizning tarafda. O'shaning uchun mana hozir ichkarida bizning juda ham mashhur ekspertlarimiz, osh ekspertlari bilan tashrif berib o'tirishdi. Ular o'zligi bilmagan holda bilan tanishtirib o'taman. Birinchidan mana ustoz, oshpaz bu Hasan Rasulov va ularning oldilarida o'tirgan Ubaydulla Iso Muhammedov va doirani gapirtirib o'tgan doir ustoz doirakashlardan Bahodir Tursunmatov va o'zimizning sevimli futbol sharhlovchisi Davron Fayziyevlar o'tirishdi. Qani, sekin gaplashamiz, ularning fikrlarini bilamiz. Yahomin, tinchlik, tan sog'lig, xotirjamlik, boshlayotgan ishlarimiz Alloh xayrli qilsin.
yüzlerimizi yoruksun. Korsatuğumuz ilimizge, yurtumuzu kalbiden joy oladigan chiroyli ko'rsatuvlardan bo'lsin. Sizlarga, yigitlarga xizmat qilayotgan oshpazlarga omad tilaymiz. Dasturxonni ko'rki, bu osh endi tamomlasdan iloji. İkita oshpaz olib o'tib ketishdi ikkalasi. Hozir osh qilish jarayoni ketyapti. Xudo xohlasa, oshlarni hozir tayyor qilgandan keyin albatta laganga solib keladi, orqasiga nom yozilgan bo'ladi va haqqoniy baholanadi. O'sha paytda bir qiziqarli esda qoladigan bir voqealarga bilmagan bo'lsak, bizi qovoqday karim bo'lsa bir kichkinaginasimi, o'zi aytib bersangiz bir maza qilib eslashib qolamiz. Endi unaqa jarayonlarda Murod aka juda ko'p bo'lgan. Qaysi birini eslashi ham hozir endi u odam misol uchun oshqimagan o'zi. O'zlar qilmasdi. Oshqimagan-da, ya'ni savol berayotgan odam bormi? Savol otgan odam osh bilmaydi-da misol uchun. Siz menga savol bermang, osh qilishni bilmayman. Menga zo'ri yo'qmi deyman. Bu kim bu? Ha, palonchi oshpaz bo'libdi-da. Munosib. Ha, men aytdim, "Ya, menga to'g'ri kelmaydi bu." Nimaga? A, men qo'limga kapkir olib qozon ko'rsam Hindistonni tovug'i tuxum qo'yib yuboradi deyman. Shunaqa bir alaqalar bo'ladi endi. Endi imkon qadar biz ham borishga harakat qilamiz. Endi Murod aka deb olib olmas ekan imkon qadar o'zimizni hissamizni qo'shishga harakat qilamiz. Yashang, baraka toping, ilohiy omad sizga ham omad. Unaqada men sizlarga akajonlar sabr tilayman, omad tilab va unaqada men sekin borib oshpazlarni xabar olib kelamiz. U yoqda nima bo'yotganini albatta sizlar ko'rmasdan qolasizlar degan iloji yo'q. Hozir Davron aka siz bilasiz bunaqa narsalarni ko'proq. Mana ma'lumki shunday qarab tursanglar, bizning oshpazlarimiz bor ekan yo'q. Men o'rtada kimdir turibdi, bilmaymiz kim oshpaz emas. Birinchi, ikkinchi oshpazimiz qani? Xos kelib qolarlar. Nima? Saydasiz? Saydasiz qani? Yana keldi, keldi. Bo'ldi, mana eshitdi. Keldi, baraka. Yozib yubdi. Ha, yubdi. Yana ketdi-ku bola. Osh qilish bugun esdan chiqmaydi. Ana qarang, mana bunaqa nohaqqanliklar bo'lib qolmasligi kerak. Qarab qo'ydik, qarab qo'yganlar nima ham o'zgartiradi. Qarab otgani uni jizzasi ham o'tib ketmasin deyapti. Dedi, olovi bor tegin. O'rtoq ekan bu. O'rtoq ekanmi? Ha, ana. Hayotda bir do'st ekan. Ana. Ana, hozirgi gapingizga mana. Ko'rdingizmi? Buni qozoni bo'lsa ham, lekin buni olib qarab o'tdi. Inobatga olamiz deydi. Albatta, chunki bilasizmi, usta ko'rganda baribir bu yigitlar. Mana shu hunaridan bir-biriga qarashib, u yo'q-bu yo'q degan usta ko'rgani bilinadi. Omad. Gap so'zi, omadini bersin. Davron aka, siz zerikib qolmayapsizmi? Yo'q, juda ham mazza qilib o'tiraman. Endi vaqtingiz bo'lsa, hamma o'tirib yesam bo'ladi. Osh bo'lganda, oshga marhamat deymiz, xudo xolasa. Osh yeb ketvormaysiz, baho qo'yib bersangiz bo'ldi, akajonim. Bo'ldi. Eng kerakli menga. Mana men bor shunaqa bo'ladi. Birinchi kirganda choy qo'ydirgandan keyin non pishirish. Bizga qo'rqib o'tiradi, uni sindirib qo'ymaydi. Bo'ldi, unaqada akajonlar, do'stlar, sizlar. Alloh sog' bo'lsin. Rahmat. Hozircha choy ichib turinglar. Balkim o'zim boshqa narsalardan. Xo'p, eng qimmat bo'lib kelgan kechirasan, o'zim bitta olib rozi bo'lasiz. Va men oshpazdan xabar olib turaman, qani. Operatsiya orqamdan. Rahmat. Sog' bo'ling. Ne yok koydu özümü, sağızını ayartmazsa. Doktor, doktor, doktor. Doktorlamayın. Ne iş koysalla sen bu? Ha? Üstü koruyan mı sen la? Ben senden ayağını s**tlı üstü koruyan sen de oturur. Kıval aldın hemen az. Zaten öpkeyini kıval. Kim başlamayacağım işi? Nachili, xo'p, barakalla, barakalla, xormanglar. U onanib ketdi, u onanib ketdi deb qo'yardilar ustozimiz, ha? Onanib ketdi. O'shaning uchun onanib ketdi. Tayyor bo'lib qoldimi? Jizzaylar, xudo xohlasa, hozir sizlar agar menga jizzani tayyor qilib bersanglar, Saydaziz va Turobjon, xudo xohlasa men bularni qani, tayyormi? Beringlar. Tayyor qilib qolasiz, mana jizzalarimiz. Voy, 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 o'zi haqiqatdan to'g'ri aytaman, bolalar. Ertalab nonushta ham qilmaganman, tushlikni ham qilmaganman. Mashina men sekin
Yaxshi. Nonni o'rtasiga solib, piyozlar bilan. Yaxshi, ota bo'lib uyimga olib ketib, bolalar bilan bag'am ko'raman. Yo'mayman. Men bundan qadamga o'xshayman. Buni hozir axir men oshga marhamat chempionatini eksportlarga boramiz va sizlar qilgan jizzani ham baholab ko'ramiz. Qani? Sizga omad tilagan holda bizga yoqimli ishlar. Oshga marhamat. Albatta qayerda? Milliy kanalimizda. Kuzatib qoling. Xudo xolasi oldinda juda ham qiziqarli voqealar. Uy, uy. Qo'l kuyda. Kuzatib qoling. Ustozlar, bu ko'rsatuvda tajribali katta. Men birinchi marta qatnashayotganim uchun endi sport sohasidanman, sport nuqtai nazaridan qarayman. Bularda hozir birinchi bosqich, ya'ni haligi olimpiya tizimi bo'yicha ikkita ishtirokchi g'olib chiqqan keyingi bosqichga chiqadi, to'g'rimi? Sharoitlar, misol oshni tayyorlash uslubi bularga sharti bir xil qo'yilganmi yoki xohlagan oshini? Yo'q, bir xil qo'yilgan. Choyxona palov qo'yilgan. Osha berilgan masalliqdan shu narsani tayyorlab berish. Guruchi ham bir xil, hamma masalliqi bir xil. Bitta joydan olib berilgan. Chunki vaqt nuqtai nazaridan chegirib cheklov yo'q. Vaqt, soat vaqt berilgan bularga. O'zi to'g'risini aytganda sal malakasi ko'proq oshpazlar 2 soat yetadi, bemalol yetadi. Lekin bular yosh bo'lganligi hisobiga olib turib, bularni o'shaning uchun bularga 2 soat vaqt berildi. Misol, hozir Davronjon savol berganingiz o'rinli. Bu oldingi uchrashuvlarda bo'lganda bularda sekundant bo'lgan. Endi biz bu hozirgi anaqada kengashib maslahat qildik-da jarayonni bular o'zi sekundantsiz, ya'ni yordamchisiz olov yoqishdan tortib, sabzi to'g'ri hammasi bo'ladi. Ana shunda bir chiroyli fikr bo'ladi degan qadar bizga. Bu mas'uliyat ham o'zida bo'ladi. O'zi olov yoqishga birovga ishonib qolmaydi. U tuzini sovurib birovga ishonib qolmaydi. Bu jarayonlarni o'zi bajaradi. To'g'ri to'g'ri. Siz keling. Uzr gapilarni bo'lib qo'ydim. Ustoz uzr so'rayman. Ming bor uzr so'rayman. Men hozir oshpaz bolalarimizdan tayyor bo'lgan jizzasiga, ha albatta men sizlarga birinchi navbatda rahmat, rahmat. Men o'zimcha Vito Andalini Corleone ga o'xshab gulda taqib oldim. Menga yarashmadi u. Qani marhamat, qani Hasan aka, Ubaydulla aka, Bahodir aka va Davron aka. Zeriktirib qo'yishmayapti bu. Bizning operator bolalarimiz, bizning oshpazlarimiz mana bundan qarab kuzatib tursa bo'lar ekan. Boya ozgina tanbeh ham berib qo'ydingiz Hasan aka, men ko'rdim, kuzatdim. Ustozdan olingan tanbeh bu har bitta so'z emas, har bitta harfi kerak bo'lsa ertaga nasib qilsa mevasini beradi. Mevasini beradi. Biz ham eshitadiganimizdan eshitganmiz ustozlardan. O'shaning uchun bolalarimizdan hozir o'ziga eshitishmayapti. Nasib qilsa ko'rsatuvni ko'rganda, xudo xolisa, hech xafa bo'ladigan narsa emas, ustoz. Ustoz otangdek ulug'. Uni shunday qabul qilish kerakki, o'zlariga foyda, manfaat tegadigan o'g'it deb qabul qilinsa, menimcha kelajakda ishlari besh bo'ladi. Bunaqada qani? Qani? Sizlar bismillah. Mehmon sifatida emas, mezbon sifatida baho berib ko'ring do'roniga. Akajonim. Endi mana chalinkalarni almashamiz. Sizlar bularga bunisiga baho beringlar. Hozir muhim qilib qo'yamiz. Qaysi biri kimligiga? Qaysi biri qani? Yo bismillah. O'xshabdi, qaysi biri uncha o'xshamagan, faqat aytsanglar bo'ldi. O'zimiz yog'ini yoqda hal qilib olamiz. Baraka topsin yoshlarimiz bor, ular harakat qilyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi bu yerda jizzani farqini, jizzani farqini qarang. U yirikroq to'ralgan. Bu maydonroq to'ralgan. Farqi shunda. Ekspert sifatida qaysi biri o'zi ikkalovi zo'r. Ha, shunaqa qo'yiladi. Ikkalovi zo'r. Nimaga bilasizmi? Bu jizzani badanida, mana shu dumbani badanida yog' qolmadi. Ha, yog' qolmadi. Maqsadga muvofiq. Bunda ham, bunda ham xuddi shunaqa yog' qolmagan. Bu oshga ta'sir qiladimi, misol mazasiga shu narsani? Yo'q, bunaqa katta emas. Yo'q. Bilasizmi, oshga ta'sir qiladigan qilmaydi emasmi? Buni yog'ini chiqazib olish, jizzani dumbani yog'ini to'g'rab chiqazib olish endi. Shu yog'ni misol uchun ser yog'roq qilib berish. Bunga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Bu jizza iloji boricha yog' qolish kerak emas jizzada. Mana xuddi shunaqa mana shu stilda qilib berish. Agar syomka bo'lmayotgan bo'lganda mana bitta ham hozir jizza qolmagan bo'lardi. Yo'q, bo'ladi, bo'ladi. Iboifat yoqib o'tiribmiz-da. Nasib qilsa qaysidir ko'rsatuvda Muhammad Abdulxairov ham kim bilandir raqib bo'lib bir osh damlash rejasi yo'q emas. Chunki oshni bilmagan menimcha sal uyatroq bo'ladi. Men endi ming afsus bilmayman osh qilish. Lekin o'rganib olamiz. Mana shu jarayonda xudo xolasi hammasini tepasida turasizmi baribir?
Sağ olun, okeyce. İnsan yakşı niyet kılıp oğullab oladı, değil mi? Peki niyet var, yakşı niyet var. Oğullab dediğinde anı nasıl oğullandı değil mi? Hunar, hunar, hunar. Hunarı kozmadan oğullab olup. En zorları gelirler. Daha kalasın, maşı finalge yetip borgunca, maşın da aşbaz olası, daha kalasın. Doğru bakan bilen, biz ikkalarımız rakip olamız. Siz Real Madrid, ben Barcelona. Uzman bileyim mi, kayısı bakanlığa, kim bunu? Mahabat sağ ol, maşı ahırı da var, ahırı da. Ben deken zor şampiyonumla bir takı veresi olsun. Ana. Ana. Sinseri. Ana. Yani istabız. Uzgeçen, ustaz, ustaz. Ya bu ne kadar ben hazır anola geçe, erkelenip geçişedi. Bari o da atıp durmasam. Bu miydi, bu miydi. Şanın için, sizle bir emel ol cizeden hem. Bahraman korkturasla. Ben o çay üstü veriyle, orta arayı söyle. Ortalı, az uzaylı kurbağası. Gelin sağ ol, selam aleyküm. İyi, harmeyle, harmeyle. Gelin, gelin, gelin. Çarçap komu yapsınlar mı? Rahmet. Kale, ceng kale git yaptı, ceng. Daha halesi bana kaynattı, zararlılarını. Çıkartıyla kokar mı yaptı, konu yaptı yok. Bu gammaz kızlar, bu tıçkanın ceng bu miydi? Fakat kendine aş kılıç ceng böyle, doğru mu? Biz onu uyuşturduğun firde çağımız yok. Ho, malumada mı akşam, işiyle kanaka. Ale zirvakiyle kaçan tayar böyle? Zirvak değil bu ne? Daha halesi 3 saatlerde tayar böyle. 3 saat? Uz ko'rsatuvimiz 40 min. Uz soatda hamma ketib qoladi. To'g'ri, suv solib qaynaguncha 3 soat o'tadi. Bo'ldi gap. Demak, bu oshingiz qanaqa osh bo'ldi? Choyxona palov, xudo xolos. Choyxona palov. Jaydari erkaklarning. Jaydari choyxona o'rtoqlar, mana hammamiz yaxshilab eslab qolamiz. Ikkalalarini ham boshpazlarimizdan qozonlarida jaydari choyxona palovi. Choyxona palovi zirvaga mana hozir qillab qaynab turibdi. Qani xudo xolasa. Ming afsus, hozirgina tushlik qoluvdiga. Barakalla, demak, hozir uni anaqasi qanaqa qilib turibdi? Olov yaxshimi? Daholisi zo'r. Ko'nglanib ketdik. Qonani ketdik. Iloyim, mayli, sog' bo'ling. Men qayli sizga beradigan bitta savolim bor. Ko'p joyda eshitganmanda, guruchcha ivitadi. Shu guruchcha ivitadiganda bir shu bir katta bir narsasi ahamiyati bormi yo oddiy shu suv soldi, bo'l qancha min turdi, suvni to'kib tashlab soq qo'yish kerak yo bir qanaqadir o'zini o'zi guruch ivitilish vaqti 45 minut. 45 minut. Bo'l 45 turadi, bo'l ishtima qilmaydi boshqa. Shunaqa yo'q. Undan ko'proq tursa ham bo'laveradi. Masalan, bir kun, 2 kun turadigan bo'lsa ham, buni suvini almashtirib xaladinga qo'yib qo'ysa bo'ladi guruch cho'sin. Bir keyin eshitganim, mana suvni ham ichsa bo'ladi degan. Unaqa bilmadim. Sizda xabarimiz yo'q edi. Guruch suv achib qolmasa hech nima qilmaydi, xudo xolos. Agar buni ichsa odam achib qolishi mumkin. Ya, savolingiz. 53 ga kirdim. Sizlar mana necha yoshdasiz? Men 21 daman. 21 yosh bolamiz ekan. Yoshimiz teng. 21, 21. O, achko. Raqiblarni qaraydi. Men nima ekan, demak, necha yoshdan boshlagansizlar? 3 yoshdanmi, 2 yo 1.5 yoshdanmi? 13 yosh. 13 yosh. Ben 13 yaşlıyımda umumun avukat kılıç hayalim yok demeyen egen, tam olamam. Lekin rahmetli onam, otam borlu, onam yolu, razı yetişken, vay oğul bala, akalarım hamasi biladi. Üçte akam hamasi biladi. Lekin ben avukat kılıçı negedir bilmiyorum. Yani üyde yani erkek toru abu gelmem mi? Lekin erkek toru bu mu gelmem? Sonra kanayın, o zirve, bu kaynat dururadı mı? Ha, kaynat dururadı. Kaynat dururadı. Daha halis. Yine neçim ünditten kesilen haber olayım, üstakottan kesilen. Ya, ya. Farkı yok. Ustad mesaj az gine kaldı. Az gine kaldı, ortalı. Pasaytır var mıydı? Oy oy, keyfiyet kurtarıp. Aslında ki Ahmet Tilim'e, elbette. Aşkı merhamet şampiyonatı. Bile var mıydı? Ertege, ertege nasip giden bize uzili şampiyon bu kolejde hiç yapamaz. Bana siz mi, siz mi? Elbette siz milli kanalını. Kuzat kolin, aşkı merhamet şampiyonatının şampiyonu mu lan? Sizinle bizi tanıştır otamız. Azizler, ben hazır. Umumun aşkı bağlı olmaz. Retom yemem çünkü aşkı bağlı. Dostum bana karı, kanaka çayxona turganimdan sizni bilasizlar. To'g'ri aytsam 53 yıl O'zbekiston Toshkentda yashab, bu choyxonaga birinchi kelishim. Ya qoil qilib choyxona bilan choyxona yuradigan odam emasman. Lekin mana bu manzara hozir to'g'ri noyabr-ku.
Lekin bu yerda tasavvur qiling, iyul yo avgust oyida o'rtoqlar bilan, oila ahli bilan maza qilib, didor g'animat o'tirishga nima yetsin? Bu qayerda deysizmi? Bu xonavotda Jakey choyxonasi, balki ko'pchilik bilar bu narsani. Ja nomi taralib ketgan. Jakey chavondoz. Xo'p, o'zingizlar charchab qolmayapsizmi, Davron aka? Ayniqsa siz, akajon, juda ko'p yozib olgan ustozlarni. Bir joyda bitta odam kelib qoldi. Endi o'sha mesni odam, o'sha turadigan odam juda ko'p gapirar ekan. Keval refrain like his hand back and looked in time and time. To'xtamayapti. Gapiro, men tushunmayman uni baribir. Xuddi men tushunadi deb o'ylayaptimi? Gapirgan keyin oxiri mana direktorimizdan so'radim, biz olib borgan gruppa. Kim bu odam? Sen vadalas. Uni ishxonada ishida orzu qiladigan gapirishi. O'shancha umidan suvga deb. Bu yo'q ish ketdi. Gapirmaydi. Endi sizni teskari. Sizni ishxonadan deb. Bu yerda jim. O'shancha uzr so'rayman. Bemor damingiz og'riyo, xudo xolasi sizni faqatgina oshingizga chaqirgan. Faqatgina osh. Endi mana oshga marhamat ko'rsatuvini ham sportga bog'lab berishim mumkin, bu ham chempionat. Bu yerda ham musobaqalashyapti. Mana mana shu hozir qarang, haqiqatdan foydalanib qolinglar, biror mayla bir sekund bo'lsa ham. Bir qanaqadir sharhlab bera olasizmi shu mashhur ko'rinishni? Ha, endi hozir ustozlar aytgan jarayon boshlandi deb mana haligi ochiq qilingan ishlar amalga oshirib bo'lindi. Endi hozir adashmasam guruch solish jarayoni yaqinlashyapti. Zirve qaynab turganda uni ham tubini ko'rib bo'lmas ekan-da. Bormaydi, xush uchanchi mana. Lekin mana bu 10 qanotdagi, 10 qanotdagi ishtirokchimiz juda ham faol, haliga kapkur bilan tinmasdan ishlab. Turobjon hozir nimalandir mo'jallab, mana qarab turing. Bir narsani so'radi. So'ra olmadi. Mayli, xo'p, so'rasa ham molni hazillashib, futbol shaxlovchisini hazilim bo'lardi. Turobjonov Turabjon, ecco eleganza da grazie. Le rotto fe conta la limitala so. E non azizjani sai sai daziza be contaro. Bebe. Bebe bebe, volevi salutare quando le capchero ne ferlo pa contero. Le sento nero. E quanta la rasiano? E che Turabjon, partu qua ne la feso. Felipe canto ne natore, se ne me caro. E ne so grazione, i ragazzoni, azbin sai daziza. Sharfi yakuni gol deb tugamasa, Muhammad Usob gol namoyish qilgani yo'q, qatti urishyapsiz lekin. Gol ma'lumcha Doronaga hozirlaganingiz va varata og'iz. Varata og'iz. Gol o'shanda aytamiz, xudo xolasa, men gol bo'lish uchun bitta qop to'ridan xabar olib keling. Shunaqa qiling, shunaqa qiling. Bastaydik. Qolmanglar, qolmanglar, qolmanglar. Keling, keling. Hay yamada. Hayat! Hiç de sezilmedi. Şimdi kıpayamız, çıralı basın dedi. Hocam çok hoş, kanına kapı attı Said Aziz işte. Bak kalırsa bana, sizin gürültü salonu hep ayıtamaz hem kim kalır? Gürültü salonu, siz de hem şuna bak. Tabii şuna. Oynanım kötü, oynanım kötü. Yendim dakikalarımıza. Ben bu gürültü, gürültü işte su kalır mı? Suyun tükvardı o dakikalarımız. Su tükvarladı? Tabii, tabii geldi, tükvardı. Kaç turat oldu? 45 bin. 45 bin. Qani ovqat qilishni bilmasam ham bilaman qancha turishini ko'rishni. Nimaga? Bilaman, chunki stenariy yozilgandi, o'qib qolganim. Xo'p, haqiqatdan ovqat qilishni bilmayman. Xudo xolasa bitta chempion bilan bellashaman. Xudo xolasa. 10-inchi ko'rsatuvdan keyin. Xudo. Buni barakalla. Solamizdan bunaqada guruch. Xudo xolasa. Qani shaqillab qaynavasin. Shaqillab qaynavasin. Chapaqayiga o't shaqillat, bunaqasiga qaqillat. Gap yo'q. Hozir men bilishim bo'yicha bitta go'sht siz o'zingiz olib kelmagansiz. Yo'q. Buni biz o'zimizda anaqa rahbariyat olib keladi, ko'rsatuv rejissyorlari. Masalan, xudo xolasa hammasi bir xil narsalar. Ha, qarang, unaqada demak, oshpazlarimizga oson emas ekan. Demak, bu qiyin, agar o'zlari tanlab olib kelsa, menimcha osonroq bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, bu demak, bor narsadan zo'r narsa qilib berish kerak. Boridan. Qani yonadi, yonadi. Olov yongan yigitsizlar, xudo xolasa yonadi, yonadi. Mana shoshma, shoshmasdan bolalarimizning nazgini agar o'zlari bo'lganda balkim yana ham onsonroq bo'lgan bo'lardi. Hozir xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Gurush, uval qilma. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Baribir otilmaydi. Hayajon bosadi, baribir bosadi. Bo'ldi, unaqada emasligi omad tilayman. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Endi azizlar, mana shu o'zi osh qilishdi. Guruchchi o'yiga suvga damlab qo'yadi-ku. Ana o'shanda juda ham katta gap bor ekan.
Gerçi ben az ekspertlerim yetişti. Şu narsalarımı uzun bilmezdim. O şanın için kani kuramız, kayısı aşpazımız bana şu masuliyetten yakışı çıkıp etkendik. Ben şu masuliyette yakışı kolaydı. Vakit kursundan kuramız. Marrakeş gelişi attı. Hareket. Qayoqqa? Eksportlarga boramiz. Ana ular haqqoniy bahoni berishadi. Bunaqada tayyor bo'lsanglar, suzamiz. Stop. Hazmiymiz, chunki biz yana ham haqqoniy bo'lish uchun kameralarni ming afsus o'chiramiz. Chunki eksportlar haqiqatan ham ko'rmasligi kerak. Qaysilaganda qaysi osh, kimni oshi? O'shaning uchun uzr, hozir kechirasizlar. Voy. Gapiyo. Uçup kaldı manitörü. Ne buna kadar var? Svet gitti mi? Yok, uçup kaldı manitörü. Ya, ha buna kadar buluş gereğmesiydi mi? Aşı görmedik o süzüşünü. Bir ağa ne kadar buldu yani? Ben hani zor ki yine korku atı yedin, çıra uçup kaldı. Ha, o gahi, lang lang lang, indi menge, dung lang. Ölmekten özge çağırıyor. Kim bugün? Baştın. Yaman iyi gel. Hani bismillahirrahmanirrahim. Üzülen yarıksın ilahim. Keyingi galip bo'lishga birinchi turtki bo'ladi dedim. O yüzden çok hamas oldinda. Bu shunchaki o'yin, Oshkor Marhamat chempionat. Shunchaki emas, chunki finalda g'olib chiqqan chempionni hozir etib yuboring, qanaqa surpriz etmaymiz, ha? Albatta kuzatib qoling. Chempion haqiqatan ham sovg'alarga ega bo'ladi. Chunki bu Oshkor Marhamat chempionati. Qani boshladik. Va nihoyat qaysi biri? Turobjon, qaysi biri Said Aziz? Voy muxlislar, men o'zman adashib qoldim. Chunki oshchiqidagi oshi bunaqa mazali ko'rinishiga o'zman chalkashib qoldim. Qani, buni hozir vaqt ko'rsatadi. Ekspertlar, kutib qoling bizni. Assalomu alaykum. Mana shu o'rtani ochib yubormasanglar, men o'zim ochmayman. Ye gap bo'lish mumkin emas, tush kelibsizlar. Shu vaqt bo'linglar, hamisha to'lib yuringlar, to'kilmanglar, qatoridan kam bo'lmanglar. Bizni oshimizga marhamat qilmasanglar, boshqa ilojimiz yo'q. Qani, xudo xohlasa, endi o'zingizlar meni yaxshi bilasizlar. Bu laganlarimiz tagida oshpazlarimizning nomlari yozilgan. Aytaylik, birinchi osh, ikkinchi osh deymizmi hozircha. Oshni yeb baho bergandan keyin bu tagidagi lagan ochiladi. Endi birinchi, ikkinchi deyishdan oldin baribir bitta lagandingni ko'ramiz-da, to'g'rimi? Albatta. Birinchi unaqa deb hammasini olib turamiz. Mana chalg'itmaslik uchun shunaqa bo'ladi, shunaqa. Shunaqa turam. Bo'ldi. Mana aka, qarab turing. Mana jangchiga qarab turing. Yeb qo'ymanglar, xidiga qarab yeb qo'ymanglar, o'rtoq. Yeb qo'ymanglar. Qani, agar boya mastavani ichmagan bo'lsanglar, bo'shinglar. Hali yana xudo xohlasa beringlar. Qo'shing. Ha, bitta qo'shing. Yo'q, ma yedim. Bo'laga. Voy, uzr, kechirasizlar. Mana qo'shinglar o'zingiz. Mana bir to'la o'zingizga ham kelyapti. Mana bir to'la o'zingizga ham keldi. Mana marhamat qiling, Bahodir aka. Bismillahir rahmanir rahim. Boshlaylar, boshlaying. Boshlarimizni omadini bersin. Bo'lamba boshlang. Bismillahir rahmanir rahim. Mən yox, sizdən gedirəm. Mən onu. Koptoga oxşar qoşdan uzatayım sizə. Okeylər. Endicə, mən onu gördüm indi. Çaylar işləri ham yapsınız, zor. Yapıyor. Bu işləri. Müddəti. Berilgan muddat, hayajon, hamma narsa inobatga olinadi. Balki uyda boshqacharoq qilgan bo'lardi. O'zi bozor qilganda. Bozorni hisob bo'lsa, oshpazning nomini olish uchun oshpaz nomini
Yok adam. O'sha tuz balandligi, pastligini farqiga bormay qolamiz. To'g'ri, mana bir qop suvdan kelgan. Qani? Bismillahir rahmonir rahim. Ko'riniki. Endi bundan endi shunaqa xulosa bo'ladiki, hoja aka, men masalan bir xil bir joydan olingan deyaptilar-ku. Bu oshpaz yigitlarimizni qo'liga bog'liq. Qo'liga bog'liq. Gap yo'q, ikkala uni chiroyli harakat qilish tubonlar. Bog'diriga siz e'tibor qiling, keyin men oxirida nima aytdim. Ha, nima deysiz? Hamma o'zining fikrini aytadi. Rahmat. Agar meni fikrimga kelsangiz, mana shu lagan ikkinchi lagan edi. Mana shu ikkinchi laganga ovozimni beraman. Xo'p, mana do'raniki siz mayli. Ular o'zlari kelishib, gol ham urildi mana. Gol ham urildi. Aytgancha gol urildi. Qancha gol urdingiz? Hozir ikkita gol urdi. Hozircha durang. Tanlash juda ham qiyin. Haqiqatan ham mana ustozlar bilan o'tirib shu qisqa vaqt ichida osh haqida shunaqa ko'p ma'lumotga ega bo'ldim. Endi men buni o'zimni davralarimda, oshna og'aynlar davrasida o'tirib bu ma'lumot bilan o'rtoqlashaman. Va keyin tursangiz baholash. Baholash nuqtai nazaridan ham yomon tomoni yo'q. Lekin yanada o'zini bir tabiga maqulroq bo'lgan tarafni tanlasa kerak. Menga birinchi lagandagi osh ko'proq ma'qul bo'ldi. Balki uni birinchi tatib ko'rganimga man. Yaxshi ham bular maslahatlariga rioya qilib, chorada choy ichdi. Farqi sal sezildi baribir. Ikkalasi ham juda yoqimli, lekin shu birinchi lagandagi ovoz bergan bo'lar. Agar menga qolsa bor. Menga qolsa ikkalovga ovoz beraman. Nima kerak? Bolalarimiz yoshda. Oshpazlar yoshda hali bor. Bu bilan bu oshpaz farzandlarimiz xato bo'lmaydi. Farzandlarimiz xato emas. Bular esa harakat qilishdi-da. Ikkalovga harakat qilishdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'lsa bundoq, bo'lsa bundoq. Deyishga misol uchun no'noroq payti bo'lib qoladi bizni odam. Lekin oshni misol uchun shu bugungi oshpazlarimiz ichida bittasi g'olib bo'lishi kerak. Mani nazarimda men birinchi tatib ko'rgan laganimizdek oshimiz guruchi sal bo'shroq. Mani nazarimda. Bu men o'zimdan chiqib kelgan holat deyapman. Xo'p, men ikkinchi laganimiz sal tetiroq. Shoshildim. Tetiroq. Endi hammasini inobatga olsin. Misol uchun hammasini. Hozir 2 kiloga necha berishingiz kerak? Aslida. Aslida. Kimdir g'olib bo'lib bo'lishi kerak. O'shaning uchun chunki keyingi etaplar bor. Shunaqa. O'shaning uchun men o'z ovozimni mana shu ikkinchi laganga berdim. Hammamizni o'zimizning fikrimiz bor. Men bugungi qatnashayotgan ishtirokchilarman. Men ham birgalikda ishtirok etayotgandan xursandman. Hozirgi mana oshlarni ko'rdinglar. Haqiqatda birinchi lagandagi osh bilan ikkinchi lagandagi osh men uchun farqi nisbatan namaga bor sabzida i ta'miga nisbatan ikkinchi lagan haqiqatda yaxshi. Hoja aka aytganlardek guruchi ham joy-joyida. I to'g'ri shu narsalar hidiga ham solishtiradi. Xarakterim bor. Ifoya ham zo'r. Mana bu juda yoqimli yeyish bo'ldi endi mana. I ikkinchi laganga ovoz beraman. Manimcha, mana fikrim yana bilmadim. Alloh rozi bo'lsin. Xullas edi o'tib ketishim shartda bu. Chunki
o'tinda bular anchadan bir osh qilmagan bular. Ha, ana. Gelda osh qilmagan. Bular texnika aslida. Buni ham praktika. Hammasi hozir ham hozir yosh yigitlar, mana shu yigitlarga o'xshagan oshpazlar shuna keladi-da, bolur. Shuna qulog'ini bo'raydi, oshin. Tabiiy gazda osh qiladi. Yo'qmi? O'tinda qilmaganda shu joyi bor bo'ladi. Shunaqada? Shu joyi bor. Lekin ikkaloviga qo'yib bersangiz gazda. Ikkalo bir-birini yutib yuboradi. Bo'ldi. Mana va nihoyat akajonlar mana laganimizni ham tozalab oldik va ko'pchilikning ovoziga binoan mana mana shu ikkinchi laganimiz g'olib bo'ldi va bu yigitimizning ismlari Said Aziz Sultonov. Hozir ikkala oshpazlarimiz taklif qilsamda mana shu bolalarimizni tabriklab qo'ysanglar ustoz bo'l. Marhamat, kelinglar Said Aziz Turobjon, marhamat. Said Aziz xabaringiz bormi? G'olibsiz bo'ldingiz, mana o'rtog'im. Omon bo'ling, har doim sog' bo'lib, har doim g'olib bo'lib yuring. Va o'rtoqlar albatta sizlar kuzatib qolganlar, mana qo'llarim ham yog'ilib ketdi. Yog'li ishga kirib olganman, xudo xolasa. Eng kerakligi g'olibimiz ham mana aniqlandi. Said Aziz Sultonov keyingi bosqichda g'olib bo'ldilar. Bugunchalik xudo xolasa, shuning uchun men chempionlarimizga albatta omad tilab qolgan holda keyingi haftada uchrashgunimizcha faqatgina sog' bo'ling. Kelib oshpazimizga olqishlar. Bu ikkita qatnashgan oshpazinglar bor-ku. Gap yo'q, ikkalovi ham yoshda. Ular harakat qildi hammasi. Bular anchadan biri o'tinni qilmaganligi uchun bir-biridan qizg'andi deb bor-ku o'tinni. Yoqmaysanmi oyog'ing teri o'tin? Tushunasizmi? Qog'ora yoqib qo'yadimi, bir balolar qilib tiraymas, zo'r pishgan bittasi. Bittasini bo'shashib qo'y. O'shani hisobiga, hop, mag'iz zo'r pishgan osh g'olib bo'ldi. Bo'shashgani mag'lub bo'ldi. Bir xil masalda, bir xil guruch. Lekin bolalar ozgina hayajonlandi. Osha qilishdi, bularga endi ozgina kirib, "Voy!" deb bir tanbiq berib, yo'q-yo'q qilganimizdan keyin sal bulali. Atech o'chayqa yurganlar sal o'zini ham tiklab oldi-da. Bo'lmasa undan ham battar bo'lib ketardi. Ikkalov bir tinga qimmat oshpazlik ekan deb aytadinglar o'zingizlar. Lekin bolalarimiz yosh hali xudo xolasa. Bor-u bularning kelajagi hammasi oldinda. Men bularga hammasiga omad tilayman. G'olib bo'lmagan ukamizga ham omad tilayman. Chunki u ham juda zo'r oshqigan. Ko'rsatuv tashkilotchilariga minnatdorchilik bildiramiz. Ilohim bardavom bo'lsin. Mana bugun choyxona oshini birgalikda yeb ko'rdik ekspertlar bilan va shu narsani aytib o'tishim kerak. Men bu yerda ekspert emas, mehmonman. Chunki yonimda haqiqiy o'z ishining ustalari, ekspertlar o'tirishdi. Ular deylik futbol olami bilan solishtiradigan bo'lsak, oshpazlik olamida Fergusonlar, Mourinho'lar, Ancelotti'lar deyishim mumkin, ulardan ko'p narsa o'rgandik. Va o'zimni ham fikrimni bildirib o'tdim, qiziqishimdan kelib chiqib. Endi hammamiz, xususan men ham choyxona oshini yaxshi ko'ramiz, maza qilib iste'mol qilamiz, lekin shu choyxona oshini ham bir qanaqadir detallari bor ekanki, bir xil masalliqda, bir xil qozonda, hamma narsa bir xil bo'lgan holatda ham farq chiqib kelar ekanda. Ko'rsatuvning birinchi bosqichi shunaqa bo'lsa, birinchi bosqichidagi ishtirokchilar bunaqa darajada osh tayyorlashsa, men tasavvur qilyapman keyingi bosqichlar qanaqa o'tadi. Intizorlik bilan kutamiz. Barcha ishtirokchilarga omad tilaymiz.